pora olyapmiz. Ular yurtni betakror Hindiston qilaman deb o'ylagandilar. Betakror buyuk yurt. Biz esa butun yurtni xodavayron qildik. Yo'q, o'g'lim, unchalik emas. Yurtimiz taraqqiy etyapti. Qanaqasiga taraqqiy etarkan? Quvur bor, lekin suvi yo'q. Sim tortilgan, lekin tok yo'q. Yo'llarda mashina ekan, piyoda ko'p. Yo'lkalarda yura olmaysan, do'konlar to'sib qo'ygan. Poyezd bor, ammo oldindan chiptaga buyurtma berishing kerak. Chiptang tasdiqlanmagan bo'lsa, poyezddan qolaverasan. Kasalxonaga borsang, bo'sh joy yo'q. Joy topilsa, hol so'raydigan doktorning o'zi yo'q. Arz qilaman desang, eshitadigan biror kishi yo'q. Boshliq oldiga borsang, yordamchisiga jo'natadi. Yordamchini so'rab borsang, majlisda bo'ladi. Mabodo uyiga kirsang, hammomda bo'ladi. Agar topgan taqdiringda ham ariza ber deydi. Yana ikki nusxada keyin arizang aylana boshlaydi. Aylanaveradi, aylanaveradi, aylanaveradi. Agar bugun ota oramizda bo'lganlarida shunday derdilar. Yurt-ku o'zimizniki bo'ldi, lekin odamlar begonalashib ketdi.